chaza qurib o'tirgan yigitlar darhol yukinib, qaddini ruslab javob berishdi. Mirza janoblarining bizga shunchalik ishonginiga rahmat. Xon oliylarining qisosini elish, el yurtning or-nomusini oqlash uchun jinimiz pido. Janobi Bahodirlarning jasoratiga tasanno. Dedi Qoraqul Ahmad Mirzo mamnunlik bilan. Mirza Sodiqxon Qashqarga lashkar boshlab kelgandan beri Amir Pir Hoji Muhammad shoyasti bilan o'ttirsida xeyli cho'ng ixtilof yuz berganligi ma'lum. Tamimcha Mirza Sodiqxon Mirza Ulug'beyning yorliqiga binoan Qashqarni qo'g'dashga keldim deb o'zini cho'ng tutgan bo'lishi. Amir Pir Hoji Muhammad shoyasti bo'lsa, o'zini Qashqarning amriman deb yo'l qo'ymagan bo'lishi mumkin. Shol boisdan bo'lish kerak. Yaqindan beri shaharda xufiya payloqchilarning taqibi xeyli bo'shab qoldi. Lashkargohlardami mayxo'rlik, bazma, ximarvozlik avjiga chiqdi. Tamimcha ular xudini yo'qitib, bexud holatda turyotdi. Bu bizning qo'l silishimizga to'limi foydaliq. Men Mirza Sodiqxonning lashkargohidagi turalg'usini aniqlab chiqdim. Tun tang bilan qo'l solayli. Toyilli qo'l solgandan keyin Pir Hoji Muhammad shoyastinimi biroqla joylab atmaymizmi, mirzom? Dedi ko'k ko'zlik yigit. Agar shunday qilsak-ku, ol ikki sarkardining beshini biroqla tenidan juda qilib, lashkarlarini yo'lboshsiz qoldirib qo'yatdiq. Dedi oqseriq kelgan yigit hamrohining so'zini quvvatlab. Sarkardilardan ayrilgan lashkarlar o'zligidan Qashqarni tashlab Samarqandga ketdi. Ishqa biroqla tavakkul qilsak yaxshi bo'lmas. Dedi Qoraqul Ahmad Mirzo so'g'uq qonliq bilan. Navoda ishimiz aplashmay qolsa, hech qaysi ishni vujudga chiqara olmay dog'da qolamiz. Uning ustiga bu ikki sarkardaga tang qo'l selish uchun bo'linib harakat qilishimizga to'g'ri keladi. O'l chaqda yetisholmay qolamiz. Xushirg'allikka odamni bu ishga sherik qilsa qamlashmas. Yana bir tarafdan aytganda, Pir Hoji Muhammad shoyasta tulkidagi hiylagar, to'shqandek ehtiyotchan odam. Uningga qo'l selish uncha oson emas. Eng yaxshisi avval Mirza Sodiqxonning ishini bir taraf qilayli. Sulton Uvaysxonni o'ltirdim deb ko'ranglab ketgan o'l Mirza shu kunlarda to'limi beg'amdir. Pir Hoji Muhammad shoyastigimi navbat kelib qolar. Ular maslahatini pishirib olishgandan keyin xubdan namozini birlikda o'qib olib tarqab ketishdi. Bugun peshin mazgil bilan tutilgan havo Qoraqul Ahmad Mirzani to'limi xushal qilayotgan edi. Bugun ishimiz o'ngga tortilgan o'xshaydi. Havo tutilganda kecha texmi qorong'u bo'ladi. Bu harakat qilishimizga texmi foydaliq. deb o'ylagan edi u tutilgan havoga qarab. Afsus, sham vaqti bilan havo birdilli echilib, Qashqar osmonida paydo bo'lgan tumanligan yulduzlar xuddi tomosha ko'rmoqchi bo'lgandek charaqlab yenib ketdi. Buni oz ko'rgandek 14 kunlik to'lin oymi chim pardasini butunlay qayrivatgan edi. Ig'ir alyotqu mahal bilan lashkargohning orqa temining tuviga kelib bo'lgan Qoraqul Ahmad Mirzo zaminni sutdek yo'rtayotgan oy bilan yulduzlarga ushtiga kelib qarab qo'ydi-da, hamrohlarini saqlag'ach atrofni inchiklik bilan kuzatdi. Lashkargohning orqa tarafi tuman daryosining bo'yiga borguncha bedilik edi. Texi atyoz mazgili bo'lg'achqa, etizliqdagi bedilar texi g'ayrat jimi kelmaydi. Yoz pasti bo'lgan bo'lsa,
bo'lib o'sgan bedilik orasida harakat qilmoq oson edi. O'ramga kelgan bedilar obdala dalda bo'ladi. Qattiq ehtiyot qilmasak, bu yerda osonla oshkorinib qolgudakmiz. Lekin lashkargohga kirishda bu yerda ma'atlik joy yo'q. Qorako'l Ahmad Mirzo xiyol surgach atrofga qaradi. Shu topda bu yerda inis jinmi ko'rinmaydi. Qorako'l Ahmad Mirzo odam cho'kkidek bir ozgalga kirib olib, lashkargoh qo'riq temining ustidagi yog'ochdan yasalgan qubba shakllik burujga nazar tashladi. Lashkargohning muhofizati ancha chin emasdek qiladi. Tomning ustida u yoqdan bu yoqqa mengib yurgan qorovullar ko'rinmaydi. Tuyuqsiz yo'talgan ovoz Qorako'l Ahmad Mirzoni sagaklashtirdi. Burujda qorovul bor ekan deganni xiyolidan o'tkazdi Mirzo. Va asta ozgaldan o'malab chiqib, bedilikning u chetidagi kutib qiyri sugatni nishonlab, bedilikning orasidagi eriq bilan o'malab mangdi. U hamrohlari bilan mushi yerda uchrashmoqchi bo'lgan edi. Ajab kechikib qoldi-ku ular. Yoki men baldir kelib oldimmi yo? Qorako'l Ahmad Mirzo g'ilipi teqimig'ichi sangalab turgan yengsar xanjirini silab qo'yg'ach, lashkargohning sepildan qilishqisiz egiz tomlarga qaytadan nazar tashladi. Orqa tomning u tarafi oqtixona, samonliq, yaraqxona. U yerdan o'tib, solga burilsak, piyoda lashkarlarning turalg'usi. Piyodalar bilan otliq lashkarlar turalg'usining orliqida o'rlik bog' bor edi. Bog' vayron bo'lib ketmagan-da balkim. Bog'ning u tarafidagi ko'ldan aylanib o'tsak, ko'k saroy. Mirzo Sodiqxonning oshu saroyga tushkun qilganligi ma'lum. Lashkargohdagi eng esil turalg'umi shu. O'z vaqtida munofiq Xo'ja Sharif Mirzami shu saroyda turadi. Mirzo Sodiqxon navoda ko'k saroyda turmasa, cho'qim taskaydagi anjurlik ko'shikda. Lekin anjurlik ko'shik yohtishlarning turalg'usiga bakli yaqin. Mayli, nima bo'lmasin, avval lashkargohga kiray. Lashkargohning ichi menga 5 qo'ldak ayon. Lashkargohning ichida bo'lsa, tapmay qo'ymayman. Astag'firullah, astag'firullah. Bugun qilishqandak ajab oydin bo'ldi desa, havo echilmagan bo'lsa edi. O'z vaqtida Qashqar amiri marhum Said Ahmad Mirzoning qo'l ostida Hazar begi bo'lib turgan Qorako'l Ahmad Mirzo lashkargohning o'y do'ngidan ujur-bujurg'icha biladi. U o'sha kunlarni ko'z oldiga keltirib, ig'ir tortdi. Asli Toshmiliqlik dehqonning farzandi bo'lgan bu yigit Qashqar amiriga o'zi xolab lashkar bo'lgan edi. Kichkidan ovchilikqa, jonbozlikqa havisi bo'lg'achqimi, lashkari mahorati xeyli yuqori edi. Boshqa lashkarlardan alohida farqlanib turadigan mahorati, qo'rqimsizligi, pam-parosati, zirakligi bilan tezlik ko'zga ko'rinib, Amir lashkar Xo'ja Sharif Mirzoning nazariga ilindi. Bir necha yil Xo'ja Sharif Mirzoga xos navkar bo'ldi. Keyincha Xo'ja Sharif Mirzo uni asta-asta o'stirib, Hazar begilik martabasi bergan edi. Shu sababli u Xo'ja Sharif Mirzoni bakli hurmatlaydi. Har qanday buyruqiga shartsiz bo'ysunadi. Xo'ja Sharif Amir Said Ahmad Mirzoni kekach, panqay deb yaratmay, o'zining mushundaq bir nabob amirning qo'l ostida ishlab,
ordining nazarga ilinolmaganligidan hasratlangan vaqtlarida uningga his-tashlik qilgan edi. Keyin Xo'ja Sharif isyon ko'tarib, Said Ahmad Mirzani Qashqardan qo'g'lab chiqardi. Qoraqul Ahmad Mirza bo'lsa, Xo'ja Sharifni qo'llab, buyrug'ini bejonidillik bilan o'rin dedi. U Xo'ja Sharifning o'rdidan yuz o'rib Samarqand taxtigohiga bay'at qilishini, o'zini Mirza Ulug'begning quchqig'iga etishini xiyoliga keltirmagan edi. Ozgina vaqt o'tmay Sulton Malik Do'g'lat Samarqanddan kelib Qashqarga amir bo'ldi. Xo'ja Sharif bo'lsa Samarqandga, Mirza Ulug'begning o'rdisiga ketdi. Qashqar Mo'g'ulistonning tavalligidan to'liq chiqib ketdi. Ana shu chaqdalar Qoraqul Ahmad Mirza o'zining xatolashib, munofiq Xo'ja Sharifga hamdam bo'lganligini his qildi. El yurtni o'zga elga qaram qilib berganligi uchun vijdon azobi tortdi. Sulton Malik Do'g'lat Xo'ja Sharifning tavsiyasi bilan uni Qashqar lashkarlarining sarkardaligiga tayinlab, mansibini o'stirgan bo'lsa-mu, lekin u vujudini chirmab olgan numus tuyg'ularidan qutula olmadi. Ish buning bilan tugamadi. Samarqand lashkarlari bilan Qashqar lashkarlari o'ttirsida yuz bergan cho'ng-kichik surkilishlar uni o'ptali qo'rsoq ko'pikka qilib qo'ygan edi. Har qanday qishda Samarqand lashkarlari Qashqar lashkarlarini bo'zaq qiladi. Kamsitadi, xizmatiga salatdi, ko'ziga ilmaydi, hatto uratdi. Sarkardalarning muomalasi o'xshash edi. Amir Sulton Malik Do'g'lat bo'lsa, Qashqar lashkarlarining arz-dodiga quloq solmaydi. Qoraqul Ahmad Mirza oxiri bu tangsizlikka chidamadi. Bu xo'rliqqa sukut qilib yashashga g'ururi yo'l qo'ymagan edi. Bir qancha vijdonliq sarkarda sarvozlar bilan maslahatlashib, xeylila atrofliq planlab qo'zg'an qarshilik ko'rsatish harakati jasorati sungan. Birlik ittifoqligi buzilgan Qashqar lashkarlarining bir yoqidan bosh, bir yangdan qo'l chiqarolmasligi sababidan mag'lub bo'ldi. Sulton Malik Do'g'lat ibrat qilish uchun 500 nafar Qashqar lashkarining kallasini oldi. Bu vahshiyona jazodan qattiq cho'chigan Qashqar lashkarlari Samarqand lashkarlariga bosh ko'tarib qarayolmaydigan, turli xo'rliqlarga yavaşlık bilan sukut qiladigan bo'ldi. Samarqand sarkarda sarvozlari bagli badqiliq edi. Ular xotin bolalarini Qashqarga birga elib kelmagan edi. Shunga ko'cha rastlarda yoshroq ayollarni uchratsa, bulab lashkargohga akirib oyoq osti qilibdi. Keyin Qashqar xalqi qiz ayollarni ko'cha rastlarga chiqarmaydigan bo'ldi. Deganda ko'cha rastlardan ko'ngil ochqidek ayol topolmagan sarkarda sarvozlar quturgan jinsiy havaslarini Samarqanddan birga elib olgan cho'hralari bilan qondiratdi. Ular bunda xizmatkorlarni kamsitib, hiz deb ataydi. Hiz laqamliq bu cho'hra yigitlar jangga yaramaydi. Lashkargohda kirqat yuyish, chidir o'tovlarni tozalash, naqshi etib usul o'ynash, sarkarda sarvozlarning put qo'llarini tutish degandek ishlar bilan shug'ullanadi. Samarqand sarkardalari 55dan yuqori mansabdagi sarvozlarning qurbiyatsa cho'hra ilib yurishiga yo'l qo'ygan edi. Ular bundaq pasiq ishlarga ancha parvo qilib ketmaydi. Shuning bilan cho'hra ilib kelolmagan sarvozlar Qashqar lashkarlari orasidagi yavaşroq, yeshi kichikroq lashkarlarni o'ziga cho'hra bo'lib, ko'nglini etishga zo'rlaydigan bo'ldi. Bu ish Qashqar lashkarlarining
qattiq g'ururiga tegdi. Ular bu tapdan chiqqan xo'rliqqa bardoshlik berolmagan edi. Shuning bilan Samarqand lashkarlari bilan Qashqar lashkarlari orasida yana bir qitim qirg'inchilik yuz berdi. Qattiq g'azablangan Qashqar lashkarlari tuyuqsiz hujum qilib, necha yuzlagan Samarqand lashkarlarini o'ldirib etdi. O'lganlarning orasida sarvozlar chiqroq edi. Albatta, bu qirg'inchilikmi yanala Qashqar lashkarlarining mag'lubiyati bilan oxirlashdi. Sulton Malik Do'g'lat ibrat qilish uchun yana 500 nafar Qashqar lashkarining kallasini elib jazoladi. Ochiq savoqni yakunlagan Sulton Malik Do'g'lat barliq Qashqar lashkarlarining qurol yaroqlarini emas, yenidan tiq chog'liq narsa qoldirmay to'liq yig'ib olib, turalg'usini ayirib etdi va qattiq nazarband ostiga oldi. Buningdan norozi bo'lgan Qorqul Ahmad Mirzo Sulton Malik Do'g'lat bilan xeyli qattiq so'kinlashdi. Shunchalik e'tiborlab izzat ko'rsatganimizga shukr qilsizlar, Mirzo, dedi Sulton Malik Do'g'lat Qorqul Ahmad Mirzoni qattiq silkib. Sarvozlarim Qashqarlik bir qancha hiz bilan ko'ngli osi nima bo'pti? Ularning xotinlari Samarqand qolgan. Shunda qilmay amal yo'q. Saltanatimizga jinini tikib sadoqat ko'rsatgan ol sarvozlarni shunchalik jima lazzatidan mahrum qilsak, bizning dil ranjiydi, ko'ngli soviydi. Bizni bilmaydi demisizlar. Lashkargohdagi bir qancha qitimliq jangi jidalning bosh sababkori sizlar. Elmo Mirzo Xo'ja Sharif Qoshig'ali janoblarining yuz xotirsini qilib yo'l qo'yib keldik. G'azabimizni besib elib, ko'ngillariga azor bermadik. Eng yaxshisi o'zlarini bilib yursinlar. Sizlarni bilib qolsinlar, amir janoblari, dedi Qorqul Ahmad Mirzo Sulton Malik Do'g'latga qahri bilan tikilib. Biz azaldan sarkarda sarvozlarimizning lashkargohda har qanday fosiqlik, buzuqchilik qilishiga yo'l qo'ygan emasmiz. Cho'hra saqlashni nomuslab bilamiz. Bu Allohning oldidami kechirgusiz gunohlik ishdir. Janoblarining ol e'tiborli sarvozlari ish pushiga tortib qolgan bo'lsa, o'zlarining orasidagi cho'hra hizlar bilan ko'nglashqay. Sulton Malik Do'g'lat Qorqul Ahmad Mirzoga gap tepib berolmay, uni amir mahkamasidan qo'g'lab chiqarib etdi. Shu kechsi Qorqul Ahmad Mirzo sarvoz lashkarlarini lashkargohdan qechishga tashkillagan bo'lsa-mu, qarovullar tuyib qolganligi uchun faqat oz sondagi lashkarlarla qechib ketalgan edi. Shundan keyin u mukib yurib Sulton Malik Do'g'latga qarshi yo'shirin harakat qilib yurdi. Ammo Sulton Malik Do'g'latga qasd qilish maqsadiga faqatli yetolmadi. Qashqarda bo'lgan ishlarni tafsiliy bayon qilib, Qashqar xalqi nomidan Samarqand ordusiga orqama-orqa arz yo'lladi. Bu ishlardan xabar topgan Mirzo Ulug'bek Sulton Malik Do'g'latni Samarqandga qaytirib ketib, uning o'rniga Pirhoji Muhammad Shoyastani avatdi. Qashqarga yetib kelgan Pirhoji Muhammad Shoyasta Qorqul Ahmad Mirzoni Qashqar lashkarlarining sarkardiligiga qayta taklif qilgan bo'lsa-mu, Qorqul Ahmad Mirzo Makkaga berib haj tavob qilaman degan sababni ko'rsatib, bu taklifini chiroyliqcha rad qildi. Ha, u Qashqarni besib olgan samarqandliklarga xizmat qilishni numus deb bilgan edi. Ammo Turponga berib Sulton Uvays xondan lashkar yordam talab qilishga jur'at qilolmadi. O'z vaqtida Xo'ja Sharifga hamkorlashganligi uchun Sulton Uvays xonning jazoga tortishidan andisha qilgan edi. Hov! Bedilikning u chetidan ishning
üzüp 3 qitim qavigan ovozi Qorako'l Ahmad Mirzoning xiyollarini üzüp qo'ydi. U sharttida beshini ko'tarib, atrofga nazar tashladi. Xeyli neridan bir qancha ko'langini ilg'i qildi-da, ishni do'rab 3 qitim qovidi. U tunugun ko'zchi yor beshidagi qo'roda hamrohlari bilan oshundoq balgi berib tepishni kelishib olgan edi. Hayal o'tmay, yiliqa 6 nafar yigit eriq qirlarning daldisi bilan o'malab yetib keldi. Shu topda burujdagi qarovullar sezib qolgan taqdirdimi, ularni lolma ishlarmikin deb qalatdi. Ayol bo'p qoldinglar-ku. So'radi Qorako'l Ahmad Mirzo pichirlab turib. Oydingda bayloqchilarning diqqatini tortib qo'ymayli deb bir oz ayol bo'ldik. Dedi yigitlardan biri. Qeyrishqandek, bugun ajabmi oydin bo'ldi ya. Qanday qilamiz mirzam? Dedi yana bir yigit osmonni ishora qilib. Sezilib qolarmizmikin deb andish qilyapman. Ishimizni boshlab beraylik. Dedi Qorako'l Ahmad Mirzo keskinlik bilan. Xudoyim buyurmasa, atrof har qancha qorong'i bo'lsa-mu, hatto Sulaymon qalpoqi kiyib olsak-mu, sezilib qolaveramiz. Yuringlar, tavakkul qilaylik. Yaratgan egam osonlik berib o'z panohida saqlar. Ular shapi chiqarmaslikka tirishib, pam bilan o'milab, qo'riq tomning tuviga keldi. Ondan birining murisiga biri dassab, tomni beg'irlig'inicha o'ri bo'lishga boshladi. 7 odamdan shakllangan shu tomga aram bo'ylashgan edi. Qorako'l Ahmad Mirzo ang ustida edi. U bir irg'ibla tomning ustiga chiqdi. Ham ostidagi hamrohining qo'lidan tortib oldi. Qolgan yigitlarning qo'ldan tortib olish mumkin emas edi. Qorako'l Ahmad Mirzo beliga yugib olgan qil arg'amchi bilan yinidagi yigitning belidagi qil arg'amchini uvlab pastga sanglatdi-da, tövandagi yigitlarni bir-birlab tortib chiqarishga boshladi. Tomning usti xeyli keng bo'lib, 2 odam bemalol u yoqdan bu yoqqa o'talaydi. Har 200 qadam oraliqda birdan buruj joylashgan edi. Ular 2 burujning dal o'ttirisida harakat qilyotdi. Burujdagi qarovullarning paranglashgan ovozi aniq anglanib turadi. Ularning harakati to'limi chapdas edi. Birdamdala hammasi tomning ustiga chiqib bo'ldi. Va o'sha chapdasligi bilan birdamdala lashkargohning ichiga arg'amchi bilan siyrilib tushdi. Eng keynida qolgan yigitni odam shota orqali tushirib oldi. Qorako'l Ahmad Mirzo lashkargoh ichining ancha bak o'zgarib ketmaganligini his qildi. Xeyli yiroqdan ojiz taqildoq ovozi anglanadi. Bu lashkargohdagi jesakchilarning bir-biriga tinch omonligini bildirib bergan belgisi edi. Qorako'l Ahmad Mirzo taqildoq ovoziga quloq solib, jesakchilarning ancha ko'p emasligini jazmlashtirdi. O'sha jesakchilarni hisobga olmaganda, butkul lashkargoh ig'ir uyquga ketgandek qiladi. U hamrohlari bilan shap chiqarmay mengib, oqtixona, samonliq, yaroqxonadan o'tib, piyoda lashkarlar turalg'usining oldidan o'riklik boqqa kelib oldi. Bog'ning ichi har holda qorong'u edi. Endi qarovullardan ancha ehtiyot qilib ketmasimi bo'ladi. Ular bog'ning u tarafidagi ko'lni nishonga elib yugurdi. Ko'lga liq suv silingan bo'lib, oydinda ko'l beti aynakdek parqiraydi. Hashamatlik silingan ko'k saroy ko'lning qarshi qirg'og'ida ko'zga alohida tashlanib turadi. Ko'l bilan ko'k saroyning orliqi xeyli kangri ochiqchilik edi.
ko'k saroyga kirish uchun ashu ochiqchilikdan o'tmay bo'lmaydi. Lashkargohning boshqa tarafiga qaraganda bu yerda qarovullar ko'proq edi. Shu asnoda ikki qarovul ko'k saroyning oldidan asta o'tib ketdi. Mamduh mirzam, dedi yigitlar oldirab. yana bir dam saqlayli, dedi Qorqul Ahmad Mirzo pichirlab. Shu topda u qarovullarning ko'k saroyning atrofini qanchalik vaqtda bir qatam aylanib chiqadiganligini mo'ljallab o'tdi. Allohazal bir chini suyqash ishkichilik vaqtda qarovullar ochiqchilikda yana paydo bo'ldi. Yuringlar, dedi Mirzo pichirlab. Ava, ko'lni aylanib, ochiqchilikqa yaqinlashaydi. Ular qarovullarga to'ydirmay mengib, ko'lning levidagi bir necha tup chinarning daldisiga yo'shirindi. Ilg'am bo'linglar, dedi Qorqul Ahmad Mirzo qarovullar saroyning orqasiga o'tib ketishi hamon. Abdusattar bilan Yaqubxon, ikkinga saroyning qanshirida tayyor bo'lib turinglar. Navoda saroyning eshigini echib bo'lguncha qarovullar kelib qolsa, zuvanini chiqarmay joylab etinglar. Ular yugurgan peti saroyning eshigi tuviga keldi. Qo'sh qanotliq, naqshlik eshik ichidan taqalgan edi. Eshikning ichidan loki bilan taqiladiganligini Mirzo obdan biladi. U o'ylanib turmayla yenidagi xanjirni elib eshikning qo'sh qanotining yeriqiga tiqdi-da, lokini asta-asta surishga boshladi. Jiddiylashib ketgan yigitlar birda atrofiga, birda Mirzoga qaraydi. Nihoyat eshik oxiri ochildi. Ular chaqqonlik bilan saroyning ichiga kirib, eshikni pam bilan yana taqab qo'ydi. Xizmatkor mahramlar qattiq uxlab ketgan bo'lib, qaysi bir hujradan xo'rak ovozi anglanadi. Ular dahlizdan o'tib, gilam silingan cho'ng mehmonxonaga kirdi. Oydinda saroyning ichi g'uva yo'rib turadi. Mehmonxonaning so'l yon tarafida yana bir dahliz bor edi. Qorqul Ahmad Mirzo o'sha dahlizning beshida xos hujra borligini jazmlashtirdi. Ular ikkinchi dahlizdan o'tib, hujraning buzug'isida mugidab o'ltirgan mahram yigitga duch keldi. Olli qandoq bir shapidan cho'chib esiga kelgan mahram yigit bir-biridan pastlik kelgan ko'langilarni ko'rib, suri bosqinicha turib qoldi. Qo'rqinchdan tili qalvalashgan edi. Mirzi bilan yondashib kelayotgan ko'k ko'zlik yigit chaqmoq tezligida berib, mahram yigitning og'zini yo'g'on alqonlari bilan mahkam tutib oldi-da, quliqiga asta pichirladi. Sodiqxon hujrasidami? Mahram yigit ha deganni qilib beshini tastirlangishdi. Ko'k ko'zlik yigit bir kichapla mahram yigitning yo'lini uzivatdi. Qorqul Ahmad Mirzo hamrohlarini agashtirib hujraga pam bilan kirdi. Hujrini shamdondagi kuyib tugay deb qolgan bir tal sham g'uva yo'ritib turadi. Hujrning to'rt tarafidagi naqshlik kat ustining ustidagi qat-qat silingan to'shikda Mirzo Sodiqxon o'ngda yotqanicha xo'rakni do'ng tortib o'tadi. Ular Sodiqxonga yo'l vostak tashlandi. Tuyuqsiz zarbidan cho'chib uyg'ongan Sodiqxon qimir qilolmadi. Lavlari titrab, ko'zlari vahimadan chaqchaydi. Yigitlardan biri uning gilini mahkam bo'g'ib olgan edi. Sizlar kim bo'lasizlar? dedi jili qattiq siqilgan Sodiqxon xirqirab turib. Qorqul Ahmad Mirzo uningga nafrat bilan tikildi. Biz jannat makon sulton Uvaysxon oliylarining sadoqatman navkarlari bo'lamiz. Darhol shahodat et. Ajaling to'shdi.
Sultan alilerini men öldürmegen dedi ölüm vahimisida jon talishayotgan Satuxon. O'qishmaslik bo'lmasam Bahadırlar, men gunohsiz. Sizlar Rostullo Sultan Uvaysxon olilarining nökerlerimi? Shundoq ko'zingni yo'g'on ichib ko'rib ol. Qorqul Ahmad Mirzo deb olgan bo'lg'iding. Shundoq. Mana men shu Qorqul Ahmad Mirzo bo'laman. Qorqul Ahmad Mirzoni ko'rib, hayotidan butunlay umid uzgan Satuxonning umid shami ojiz pelildadi. U Samarqanddan yo'lga chiqish oldida Xo'ja Sharif Mirzo uningga Qorqul Ahmad Mirzoning gapini qilib bergan. Qashqar xalqining Samarqand hokimiyatiga qarshi harakatlarini tinchitish uchun Qorqul Ahmad Mirzoni tepib hamkorlashishni, yuqori martaba berib uning ko'nglini moyil qilishni alohida topilgan. Hatto o'z qo'li bilan Mirzaga qaratib maktub yozib bergan edi. U Qashqarga kelgandan keyin Pirhoji Muhammad Shoyastadan Qorqul Ahmad Mirzoni surishtirgan. Keyin ikkisining o'rtasida huquq talishib ixtilof ko'rildi. Qashqarda ilgirgidek hokimiyatga qarshi harakatlar yuz bermadi. Shu sababli Satuxon Qorqul Ahmad Mirzoni izlashni esidan chiqarib qo'ygan edi. Xo'ja Sharif Mirzo Janobi Sarkardiga Soğanını yık melun. Ol munafiq to'ngizning ismini tilga olma. dedi Qorqul Ahmad Mirzo qisos o'ti yelinjab turgan ko'zlarini nashtardek tikib. Sen bilan so'zlashib o'tirishga vaqtim yo'q. Shu topda sendan marhum jannat makon xon oliylarining xun qisosini olsammi bo'ldi? Qorqul Ahmad Mirzo gapini tugatib, Satuxonning so'l ko'ksiga g'achchida xanjar urdi. Og'riq azobiga chidamagan Satuxon qattiq nola qildi. Mirzo raqibining og'zini etib olishni esidan chiqarib qo'yganligini darhol his qildi-da, uning bo'yniga qaratib ikkinchi xanjarni urdi. Shu asnoda sirtdan qattiq taqildigan ovoz anglandi. Qarovullar Satuxonning dod faryodini anglab qolgan edi. Mayli, dedi Qorqul Ahmad Mirzo 3-chi qitim urgan xanjar bilan Satuxonning beshini tenidan uzib tashlagandan keyin. Ular hujurdan chiqib, cho'ng mehmonxonada Satuxonning xos nökarlariga duch keldi. Nökarlar xeyli ko'p edi. Qorqul Ahmad Mirzo hamrohlari bilan nökarlarga tashlandi. Ularning qo'lida xanjar, nökarlarning qo'lida qilich bor edi. Xanjar bilan qilishga taqobil turmoq xeyli tas edi. Shundaqdimi ular hoyt-hoyt deguncha bir qancha nökarni yer tishlatib, saroydan chiqib ketish uchun eshikka yaqinlashdi. Nökarlar jambozlik mahorati alohida yuqori bu yerda azimatdan xeyli ehtiyot qilib qolgan bo'lib, ha deganda hujum qilishga petinolmayotdi. Ular bir-biriga dumbisini qilib, nökarlarning hujumidan mudofiya ko'rgach chekinib, andala saroyning qo'sh qanotliq ishigidan chiqishiga necha yuzlagan lashkarlarga duch keldi. Shu asnoda lashkargohda nog'ri chelinib, lashkarlarga yovdan xabar berildi. Qorqul Ahmad Mirzo hamrohlari bilan qatma-qat qo'rshovda qolgan edi. Ya Hazreti Ali Shohi Mardon Pirimdin madad!
Tarqul Ahmad Mirzo nari tortqinicha nökarlarga etildi. Boshqa yigitlarmo dambas qadam onunga ergashdi. Ular hayotidan umid uzgan edi. Shu daqiqada o'lib ketib bo'lg'icha yov lashkaridan birini bo'lsimi ko'proq yer tishlatishni ko'ngliga pukkan edi. Yigitlar nökarlarning qilichida orqa-orqadan yer tishladi. Nökarlarni yeniga yaqin yo'latmay jon pidolik bilan elishayotgan Mirzo yerib asta-asta holsizlanishga boshladi. U oldiga etilib kelgan nökarga xanjar urib turishiga, orqasidan etilib kelgan 10 necha nökar bir yopirilibla uni ostiga besib oldi. Endi Mirzoning qarshilashqudek majoli qolmagan edi. Hurmatli radio anglag'uchi do'stlar. Yozuvchi Yosinjon Sodiq Cho'g'lonning Bahodirnoma nomli 6 qismlik tarixiy romanining 2-chi qismini bugun mushagicha anglatdik. Davomini atki programmamizda anglag'aysizlar. Meni otamla, choponla, osamla ixtiyorlari. Ang yaxshi, endi mendan gap so'rab avor bo'lmasizlar. Qudratlik olam pana on hazratimga ma'lum bo'lg'ay. Rasad xonining o'lini qo'pirishga amalsizmiz. Qurilmoqchi bo'lgan bu imorat sizlar aytgandek kufr dargohi emas, balki ilm irfon dargohidir.